Yovvoyi hayvonlar va o'simliklarning noqonuniy savdosi yashirin biznesning eng daromadli turlaridan biridir. Dunyo miqyosida ushbu faoliyat pul aylanmasi bo'yicha giyohvand moddalar, qurol-yarog' va odam savdosidan keyin 4-chi o'rinni egallab, yiliga qariyb 8.5 milliard dollarni tashkil etadi. Buni oldini olish maqsadida Markaziy Osiyoda yovvoyi tabiat jinoyatlariga qarshi kurashishda salohiyatni oshirish va ko'maklashish xalqaro loyihasi amalga oshirilmoqda. Mazkur loyiha bo'yicha ishchi uchrashuv poytaxtimizda o'tkazildi. Ushbu loyiha O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikistonning umumiy vazifa, Markaziy Osiyoda yovvoyi hayvonlarning noqonuniy savdosiga qarshi kurashish bo'yicha samarali chora-tadbirlarni ishlab chiqish va amalga oshirish bilan birlashtiradi. 2022-23 yillarda bu 53 ta Misr Arab Respublikasidan Qohira shahridan bizga kirib kelayotgan timsohlar va undan tashqari juda ham noyob bo'lgan ilonlar, sudralib yuruvchi jonzotlar qo'lga olindi. Bunga kichkina timsohlarni kichkinagina mana bu shirinlik idishiga solib olib kirish harakat qilib ko'rildi. Mana shu ham xuddi shu butun dunyo bo'yicha noqonuniy yovvoyi hayvonot yoki yovvoyi tabiat obyektlari bilan savdo qilish bo'yicha bitta trafik. 85% bu aeroport orqali olib o'tish holati, 15% avtomobil yo'llari bilan, qolganlari misol uchun temir yo'l bilan misol uchun. Bu nimadan dalolat beradi? Bu o'sha balkim bizani hozirgi o'rnatilgan amaldagi qonunlarimizga, yo bo'lmasa nima hujjatlarga o'zgartirish kiritish bo'yicha mana mana seminar orqali o'z aksini topadi va o'shanga qarab biz o'sha kerak bo'lsa sanksiyalarni oshiramiz yoki o'sha muhofaza qilish bo'yicha yana bir bor ularni murakkablashtirishga harakat qilamiz. Ta'kidlanganidek, Markaziy Osiyoda yovvoyi tabiatning noqonuniy savdosining salbiy oqibatlari dunyo bo'ylab barcha turlarining keskin kamayishiga olib kelmoqda. Jumladan 1990-yillarning oxiri va 2000-yillarning boshlarida sayg'oqlar sonining 90%ga kamayishi, cho'l toshbaqalarining bir nechta populyatsiyasini butunlay yo'qolishi, qor qoploni sonining, ayniqsa Markaziy Osiyo hududida yashayotgan turlarning kamayishi, shuningdek, qizil miya ildizi, Capers ferula va shu kabi dorivor o'simliklarni haddan tashqari ekspluatatsiya qilinishi kuzatilmoqda. Oxirgi 10 yil ichida 17655 ta yovvoyi tabiatdan olingan tovarlar eksport qilingan. Asosan Xitoyga, keyingi o'rinlarda Qozog'iston, Qirg'iziston va Rossiyaga toshbaqa, andatra terisi, sayg'oqning shoxi va terisi, shuningdek to'z qushlarni noqonuniy eksport qilingan. Shundan 9000 dan oshiq rangli toshbaqalarning hamda 6000 dan oshiq sayg'oqning shoxi va terisi noqonuniy olib o'tilayotganda ushlab qolingan. Bulardan rangli toshbaqalarning 6000 tasini avtomashinada olib o'tishmoqchi bo'lishgan. Uchrashuvda birinchi bosqich natijalarini loyihaning milliy hamkorlar vakillari bilan o'rtoqlashish, shuningdek yovvoyi hayvonlarning noqonuniy savdosi muammolarini hal qilishning keyingi bosqichlari aniqlandi va ishchi guruhga konvensiya bo'yicha majburiyatlarning bajarilishiga ko'maklashish vazifasi qo'yildi.